Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Buxoro viloyati Jondor tumanini Dersu orqasida Arabxona qishlog'ida 6 sotug'lik kottejlarimiz sotiladi. Marhamat, videoni oxirigacha ko'ringlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar aka-ukalarim. Bundan keyin kechgacha sizlarga chiroyli-chiroyli videolarni joylab boramiz. Buxoro viloyati Jondor tumanidan sotiladigan domlarimiz va uchastkalarimiz bor. Shularni videosini tayyorlayapmiz. Kechgacha qo'yib ko'rsatamiz. Mana bu kattagina zali ko'rayotgan ayrim narsalaringiz ketadi, jihozlardan ayrimlari ketadi, ayrimlari qoladi aka-ukalarim. Ekran yuzidagi telefon raqamlariga aloqaga chiqsangizlar, sizlarga to'liqroq ma'lumot beriladi. Krediti yo'q, nol qilib qo'yilgan. Marhamat, pulini berib otingizga o'tkazib olaverasizlar aka-ukalarim. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Kanalimizga obuna bo'lib ko'ringlar. Ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'rar ekan aka-ukalarim. Mana remontlari zakoni bo'lgan, mebellar ham qo'yilgan. Bolalarning xonasi mana bu 3ta. Spalni qo'yilgan bolalar uchun xona o'zini bolalarning sharoitiga mos qilib taxlangan. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bittagina oilani gullatadigan xonadonlarimizdan. Video davomida batafsil ma'lumotlar aytib o'tib ketilgan. Telefon raqamlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Keyingi videolarimizni o'tkazmasdan ko'ringlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada ham o'z izohlaringizni kutib qolaman. Mana baniyasini ko'rishlaringiz ham mumkin. Baniyasi ham taxlangan. Arstonni kattasidan qo'yilgan. Xonalarning har bitta eshiklari akfadan qilingan. Eshiklar akfa. Mana bu ham bitta mana sanuzel. Uyni ichida hamma sharoitlari, mana ataplenalar qo'yilgan. Boshida aytib o'tib ketganimizda ayrim jihozlari qoladi, ayrim jihozlari olib ketiladi. Kimga ma'qul kelayotgan bo'lsa, bemalol tezda aloqaga chiqinglar. Bu uy sotilib ketsa, keyin armonda qolmanglar aka-ukalarim. Bemalol bog'lanaveringlar. Mana bu mana xolodilniki, kiruvish mashinasi, gaz plita, kuchli mebellar zo'rlaridan qo'yilgan. Bemalol shunday ko'rpa to'shaklaringiz bilan olib kelib o'tiraversangizlar bo'ladi. Mana ugaloglarni ham zo'rlaridan qo'yilgan. Akalarimiz o'zi uchun taxlagan bu uyni. Endilikda hozir pul kerak bo'ldi. Sotyapmiz dedilar. Remontlari ham allo. Mana bu yana bitta xonasi aka-ukalarim. Ko'ryapsizlar. Uy başı zo'r taxlangan. Mana bu ham bitta uy. Bu spalnisi bor, mebellari bor. Ataplenalarni ham zo'rlardan qo'yilgan, chuqurlardan.